Bir musulmon qidirilmoqda. U o'lik holida ham, tirik holida ham juda xavfli. Yahudi soqolini o'stirishi joiz, chunki u diniga amal qilmoqda. Agar bu ishni musulmon qilsa, uni ekstremist, terroristga chiqarishadi. Monarxlar boshdan ro'molni yechishi mumkin emas, chunki ular Xudoga yaqin, shundaymi? Agar bu ishni muslima qilsa, nega darhol uni kamsitilgan deb atashadi? Axir u farzni ado qilmoqda. Har qanday student xohlagan kiyimida universitetga borishi mumkin, chunki bu uning erkinligini bildiradi. Ammo u hijobda bo'lsa, uni universitet hududiga kirgizishmaydi. Hattoki haydalib ketish ham mumkin. Agar g'arb ayoli uyida o'tirsa va farzand tarbiya qilsa, u farzandi uchun umrini qurbon qilgan bo'lib qahramon qatori qaraladi. Agar musulmon ayol shu ishni qilsa, uni xo'rlanganga chiqarishadi. Nega? Nima uchun axir? Nima uchun yahudi yoki nasroniy kimnidir o'ldirsa, uning dini esga olinmaydi? Agar bu holat musulmonda bo'lsa, sud jarayonida islom va musulmonlar qoralanadi. Nega? Nega axir bunday?